adashmasam 2018 yili 17 iyun kunida tasdiqdan o'tdi. Badiiy kengash muhokamasi bo'ldi. Badiiy kengashda endi juda ham katta endi nima deydi, har xil qarama-qarshiliklar bo'ldi. Ssenariy zo'r, yaxshi, zo'r yozilgan, lekin buni olish juda qiyin. Ayrim misol uchun rejissyorlar umuman olish iloji yo'q bu narsani, chunki hozirgi kunda bu na bu paroxod, na bu poyezd, na bu lokatsiya degan edi, o'sha joylarni topish juda ham qiyin bu Afg'oniston sharoitida deb aytishdi. Lekin mana nima deydi, filmni boshladik. Eng katta g'oyasi bu Abdulla Avloniyni o'sha davrda bilasizlar yangi tuzum kirib kelgan, ya'ni kommunizm tuzumi kirib kelgan payti bizani o'zbek ziyolilari, ya'ni jadidlari ikkiga bo'linadi. Ikkiga bo'linish sababi ayrimlari bularni shiorlariga ishonib, bularni birlik, tenglik, hurlik degan shiorlari bo'ladida, o'shanga ishonib bular ayrimlari kiradi bu narsaga. Ayrimlari qarshi chiqishadi. Va shu shiorlarga ishonib, mana shu soddalik qilib kirganlardan bittasi bu Abdulla Avloniy bo'ladi. A это Abdulla Miravlonov. Bu kishi Abdulla Miravlonov. Xursandman. Очень рад знакомству. Men ham xursandman. Vy yest tak samy poet Avloniy. Siz o'sha shoir Avloniymisiz? Avloniy badiiy filmini tasvirga olish jarayonida bir necha viloyatlarda tasvirga olishlarni amalga oshirdik. Ular Xorazm viloyati Xiva shahrida yozgi issiq kunlarda tasvirga oldik. Ko'p masofkalar ishtirokida. Keyin Qo'qonda bir necha qismi Toshkentda tasvirga olindi. Xorazmmi drama teatri aktyori, rejissyori, shu hozir bosh rejissyorlari Do'stlik ordeni sohibi Alisher Yo'ldoshev mashu Avloniy roliga tasdiqlandilar. Endi 3-4 kun mehmon bo'lmasdan hech qayerga ketmaysizlar. Singlimni ham, jiyanlarimni ham sog'inganman. Hozir ketyapman. Kelgandan keyin albatta suhbatlashamiz. Mayli aka. Xo'p, yaxshi. Abdulla Avloniyning boshidan kechganlari va unga bo'lgan yon atrofdagi bo'lgan mana shu qora kuchlarni bo'lgan ta'siri, unga bo'lgan albatta suyukastlar mana aks ettiriladi. Film voqeasi o'ylaymanki mana shu Afg'onga bo'lgan sayohat asosida hikoya qilinadi. Men o'ynagan rolim o'sha Afg'oniston xoni Omonulloh xon bo'ladigan bo'lsa, kiyimlari, kostyumlari, har bir kostyumlari alohida tikildi har bir rol uchun va o'sha meni shohona kiyimlarim juda ham qalin, issiq kiyimlar. Shuning uchun ayni syomka kunlari ham bizniki o'sha pavilyonda bo'ldi. Yozni jazirama qaynoq kunlarga to'g'ri keldi. Shu tomonlama birozgina issiqdan qiynaldik. Assalomu alaykum amirim. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Xush xabar oldik. Urushiya poytaxti Moskvadan javob xati yetib keldi. Yaxshi, o'qing. Как говорят, Узбекистан сам по себе это очень гостеприимная страна, которая славится очень добрыми людьми. И вот наш коллектив из кинокартины Авлани оказался очень тёплым, дружным, и работать было просто огромное удовольствие. Абдулла Миравлонович. О чем задумались? Нималар хакыда ойлайапсыз. Поделитесь своими мыслями. Хаялларыңызга шерик кыласызмы? Сцены с гигантским количеством людей, лошадей, военной техники, оружия, выстрелы, взрывы, пароходы, поезда, смена локаций, три разных железнодорожных вокзала. Это грандиозно. Это впечатляет, скажем так. Огонь!
Avloniy badiiy filmida bir necha joylari dekoratsiyalardan iborat. Chunki o'sha paytdagi o'sha davr binolari hozirgi paytgacha saqlanib qolmaganligi tufayli dekoratsiya qurishga to'g'ri keldi. Endi dekoratsiya qurishi, dekoratsiya tasvirga olish o'ziga yarasha qulayliklari bor. Olgan tarafdan kerakli chiroqlarni o'rnatish, kerakli texnikalarni o'rnatish qulayligi bor. Dekoratsiya o'zgartirish qulayliklari bor. Shunga katta hajmdagi dekoratsiyalarni qurishga to'g'ri keldi. O'zbekistonda paydonda. Bitta jarayon bu liboslar jarayoni boshlandi. Liboslar çünkü 500 ga yaqin kostyumlarni tiktirish kerak. Bu filmda tarixiy film, ya'ni Avloniy nomli filmimizda asosan 100 yil oldingi, o'sha 100 yil bir asr oldingi davrdagi liboslarni yaratish ustida ko'p ishladik. Sababi bu liboslarni topish uchun avvalambor birinchi bo'lib o'sha davrning liboslari qanday bo'lgan, ulardagi ranglar, o'sha davrdagi bichimlar qanday bo'lgan, o'shalar haqida juda ham ko'p izlandik. Matoga tushirish jarayonida qiyinchiliklar bo'ldi, sababi o'sha davrga xos bo'lgan matolarni topish, ya'ni 100 yil oldingi davrdagi mato o'sha ko'rinishni, libosni o'sha davrdagi ko'rinishini bera oladigan hozirgi davr matolari bilan uyg'unlashtirishga harakat qildik. Misolchun qadimgi davr bo'lsa latta putta bilan amallab ketaverasiz. Misolchun ko'pchilik aytadiki, mana bu davrni o'rta asrda, ya'ni o'sha Sohibqiron davri bo'ladimi yoki boshqa davr bo'ladimi, qiyin deb o'yladi. Lekin u davr kiyimlar jihatida unaqacha qiyin emas, chunki aniq rasmmi, aniq bir aliga shakl shamoyil yo'qligi uchun ko'p narsani to'g'risini aytaman. Mana yaqinda ham bir tarixiy film olgan yigit bilan suhbatlashdim. U ham xuddi shu bizdagi emas, sizniki qiyinroq. Sizda fotolar bor-da, aka qiynalasiz dedi. Haqiqatan ham bizda har bittani kiyimi bor. Omonlaxon desangiz ham o'shani rasmi bor, Abdulla Avloniy desangiz ham rasmi bor. Va endi u degani hammasini xuddi shunaqa kiyim tiktirishingiz kerak, yaratishingiz kerak. O'sha qahramondagi juda ham tomoshabin e'tibor beradigan darajadagi kichik bir detallargacha to'ldirishga harakat qildik. Va bunda masalan Abdulla Avloniy o'sha asosiy qahramonimizni oladigan bo'lsak, ularda biz asosan o'zbek qahramoni bo'lganligi uchun do'ppi bilan, ya'ni o'zimizning milliy libos bilan shu zamonaviy uning mana shu Yevropa bilan hamnafas bo'lib o'sha siyosiy yurishlar davomida o'zining milliy do'ppisi va o'zidagi milliylikni saqlab qolgan holda kiyinish uslubini tanlaganini obrazimizda ochib berishga harakat qildik. Men avvalambor filmda ishtirok etganimdan xursandman. Bu filmda men Mirhamid boy degan katta bir boyni o'ynaganman. Albatta bu boy masalan bolsheviklarga qarshi yurtini o'sha istiloq qilgan mana shu bolsheviklarga qarshi, shuning uchun shu bolsheviklardan qutulish niyati bor, lekin buning uchun albatta ularni kuchi yetmaydi, shuning uchun chet ellik o'sha insonlarga asosan inglizlarga tayanib, o'shalar bilan birga hamkorlik qilib O'zbekistondan, demak yurtimizdan o'sha bolsheviklarni chiqarishmoqchi. Va mana shu borada ular bilan hamkorlik qiladi. Lekin u undan keyin inglizlarni ham bu yerda masalan egalik qilishiga yo'l qo'ymoqchi emas. Shuning uchun o'sha ingliz hamkori bilan gaplashganda ham aytadiki, men ko'p narsalar bilan savdo qilganman, lekin men hech qachon yurtimni sotish haqida o'ylagan emasman. Agar meni yuragimga mana shu fikr kelgan bo'lsa, meni kalomulloh ursin deb gapiradi. Hech qachon yurtimni savdoga qo'ymaganman. Agar mana shu narsa mening xayolimga kelgan bo'lsa, kalomulloh ursin. Bu Omonullaxon Afg'onistonda 1919 yildan boshlab 1929 yilgacha o'sha amirlik, ya'ni qirollik vazifasini bajargan. Juda ham katta ishlar qilgan Afg'onistonni nima deydi, porloq istiqboli uchun. 1923 yilda Omonullaxon davrida Afg'onistonning konstitutsiyasi qabul qilingan. Va keyin yana asosiy bir jihatini aytib o'tishim kerak, bu insonni nafaqat xon sifat, amir sifatida, qirol sifatida, balki inson sifatida ham o'sha bitta ayol bilan yashab o'tgan va ayolini juda hurmat qilgan, sevgan, muhabbati o'zgacha bo'lgan ayolga nisbatan o'sha ayoli xalqqa bir tazyiqlar o'tkazganda xalq qarshi chiqadi. Omonullaxonning ayoli ketsin Afg'onistondan, badarg'a qilinsin degan
bir nima deydi, nizo ko'tarilganda Omonulla xon taxtni topshirib, ayoli bilan o'zi birga ketadi. Italiyaga ketishadi, undan keyin o'sha Shvetsiyaga ketib, 1969-yilda o'sha Shvetsiyada yashab, o'sha yerda vafot etadi. U kishini yon daftarlaridan Afg'on eliga sayohat deb adashmasam agar shunaqa bir yon daftarlari bor ekan, o'sha yon daftarlarida bir ma'noli gap aytgan ekanlar. Dunyo kezdim. Ko'p ko'rdim. Lekin haqiqat topmadim. Dunyo kezdim. Ko'pni ko'rdim. Hech haqiqat ko'rmadim. Hurriyat nomin eshitdim. Lekin adolat ko'rmadim. Men ushbu filmda Brian Nikolay Zakharovich Rossiyadan kelgan rus elchisining rolini ijro etganman. Abdulla Avloniy bilan birga Afg'on safariga birga chiqadigan ikkinchi elchi. Abdulla Avloniy Turkistondan borgan bo'lsalar, Brian Rossiyadan bolsheviklar yuborgan. Film tomosha qilganda biz faqat mazza qilib tomosha qilishni o'ylaymiz. Yaxshi film ekan, yomon film ekan deymiz. Endi bu filmni ko'rganda tomoshabin nafaqat maroq bilan tomosha qiladi, balki o'zi uchun juda ham katta bilim va ma'lumotlarga ham ega bo'ladi. Tarix haqidagi film bo'lgandan keyin tomoshabinlarga bu film xuddi bir tarixiy kitob o'qigandek qiziq bo'ladi degan niyatdaman. O'ylaymanki, bu film tomoshabinlarimizga yoqadi. Mana shu tomoshabinlarga ham, mana shu filmimizni ko'radigan hamma-hammaga omad, oilaviy baxt, xursandchilik. Mana shu nima deydi? Mana shunaqa filmlarimiz ko'paysin.